Insonlarning umr yo'llari turfa. Qaysidir jihatlari bilan bir-birinikidan keskin yoki bir qadar bo'lsa-da farq qiladi. Taqdir o'ziga qanday sinovlarni hozirlab qo'yganini hech kim oldindan bilmaydi. Hayot murakkabliklari, imtihonlarga dosh bergan, qiyinchiliklar qurshovidan chiqib keta olgan inson chinakam baxtli va g'olibdir. Og'ir sinovlarni metin irodasi bilan maf etib, jamiyatda o'z o'rnini topolgan Sarosiyo tumani, Sharxon shaharchasi, Konchilar mahallasidagi Al-Buxoriy ko'chasida yashovchi Zavqiddin Hamzayevning hayot yo'li inson bardoshi nimalarga qodirligiga yorqin namunadir. Qahramonimizning hayot kitobini varaqlaganda qalbingiz biroz g'ussa, biroz g'amginlikni tuyadi. Ammo uning musibatlar bilan kurashda yengilmaganini ko'rib, odamzodning matonatiga, bukilmas irodasiga tasannolar aytadi kishi. Zavqiddin Hamzayev ancha yillar ilgari baxtsiz tasodif tufayli nogironlar aravachasiga mixlanib qoldi. Ammo uni bu fojia qaddini buka olmadi. U jamiyatda o'z o'rnini topishi uchun ota kasbini egallashga qaror qildi. Yildan buyon birinchi guruh nogironiman. Shu holatimdan cheklanib qolmasdan, maishiy texnika mashinalarini tuzatib kelyapman. Kasalligimni his qilmaslik maqsadida mana shu narsalarga o'zimni fikrimni jalb qilib ishlayapman-da. Oyog'imni og'rig'ini his qilmaslik uchun. Shu kasalman deb endi yotish yaxshi ish emas-da. Bahonalikka kiradi. Shuning uchun shu narsalarga fikrimni jalb qilsam, bir davlatimizga bir foydam tegsa, bir o'zimga ham bir foyda bo'ladi. Mana shu mashina hozir kelgan edi. Bu mashina xadovoy sistemasini kalotka qismi yiyilgan ekan. Buni almashtirish kerak. Hozir ochib ko'rdim. Xadovoy kalotka sistemalarini qo'yib beraman. Bu kasbni qayerda o'rgangansiz? Bu kasbni dadam vaqtida texnika haydagan. Dadam yonida yurib, motor sistemalarini o'rganganman. Mana shu xadovoy sistemalarini qilaman. Svarkachilik, shu mashinalarni shularni qilaman-da. Prezidentimiz bizga shuncha imkoniyat yaratib beryaptimi? Bizda prezidentimizga o'zimizni ko'rsatishimiz kerak. O'ziga ishonchi bo'lgan kishigina muvaffaqiyat qozona oladi. Ichki ishonch insonni qudratli qiladi va uning imkoniyat chegaralarini aql bovar qilmas darajada kengaytiradi. Ammo bu ishonch o'z-o'zidan paydo bo'lib qoladigan narsa emas. Uni uyg'ota olish uchun kishida avvalo mustahkam iroda bo'lishi, undan so'ng mehnatdan qochmasligi zarur. Zavqiddin Hamzayev tushkunlikka tushmadi. U bilardiki, hayot muttasil kurashlardan iborat. Shuning uchun bir nuqtada to'xtab qolmadi. Aksariyat to'rt muchasi sog'lom tengdoshlari ilg'amagan katta haqiqatni u anglab yetdi. Har kim tirik ekan, nimanidir qilishga qurbi yetadi. Demak, u mudom o'zligini topish uchun kurashib yashash shart. Chunki inson o'z oldiga bir ulug' maqsadni qo'yib, shu sari intilmasa, ulug' shoir aytganidek, g'oyibdan kelajak baxt bir afsonadir. Bugun u o'z hovlisida avtomobillarni ta'mirlamoqda. Halol mehnati tufayli u mahallada hurmat va mehr qozondi. Mahalladoshlari u haqida so'zlaganda o'zgacha to'lqinlanib, insoniy fazilatlarini hayajon ila e'tirof etadilar. Aka bilan anchadan beri bitta mahallada yashaymiz. Shunda shu mashin buzilgan payt, o'sha texnik ko'rik deganda shu olib kelamiz. Ancha qo'llar yengil ishdan tezroq beradilar, boshqa ustalarga nisbatan cho'zmaydilar, topkin-nopki demaydilar. O'sha kelgan paytimiz ishimiz o'zimizga yoqadi ish qilib ustamiz. Boshqa joyga qaraganda ham ishlari sifatli. Har tomonlama ishlari menga yoqadi, har tomonlama yaxshi ishlaydilar. Boshqa mahallalarga sarson bo'lib yurmaymiz, o'zimizni mahallamizni olib kelamiz, aka so'zlab beradilar, ko'radilar, tekshiradilar. O'sha aybini aytadilar, biz olib kelamiz, narsalarni to'g'rilab beradilar bizga. Har jihatdan to'qis inson ham oilasidan halovat va qadr topmasa, unga hayot tatmaydi. Chunki xonadon tinchligi, oiladagi mehr-oqibat, o'zaro hurmat, beg'araz madadni pulga sotib olib bo'lmaydi. Qahramonimizning esa bu borada omadi chopgan. Turmush o'rtog'i bilan uzoq yillardan buyon bir-birlariga suyanch bo'lib yashab kelmoqda. U kishi ham turmush o'rtog'ining ustachiligiga yaqindan yordam berib keladi. Mana men mashina tuzatishdan tashqari, mana payvandlash ishlarini ham olib boraman. Mana shu mahallamizda bir qo'shnilarimiz masalan temir taqalarni olib keladi. Shularni bir-biriga payvandlab yuribmiz, buyurtma olib. Mana shu yoshlar ishlari agentligi tomonidan mana shu payvandlash apparati berildi yaqinda. Shu apparat bilan hozirgi kunda o'zimga ham daromad bo'lyapti, ham davlatimizga bir foydam tegyapti.
yoshlar ishlari agentligidan xodimlarga ming-ming rahmatlar aytaman. Shu nogironligimni birovga bir bildirmaslik maqsadida shu ishlarni qilyapman. Menga shunday bir e'tibor berishyaptimi? Shularni ishonchini qozonishni xohlayman. Bu kamtarona mehnatimni bir inobatga olib kelib, meni holatimni o'rganib, shu apparatlarni berib, menga bir undanda bir yordam berishayotgani uchun o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Faqat bu narsalar bilan cheklanib qolish maqsadim emas. Xudo xolasa bir darvoza sex ochib, ishxonamni bir kattartirib, shogirdlar olib, shogirdlar chiqarsam, keyin bir darvozani gulini yasash apparatlarini olib, ish joyimni kengaytirish maqsadim bor. Qo'shimcha daromad bilan intilganga to'liyorda bekorga aytmaydi. Xudo xolasa intilsak, bundanda yuqoriroq marraga erishamiz. Chindan ham inson baxtini mehnatdan topadi. Mashhur yozuvchi ta'kidlaganidek, hayot fidoylikdan iborat. Darhaqiqat, inson o'z e'tiqodi, maqsadi, faoliyati doirasida fidoylik ko'rsata olmasa, demak, u yashamabdi. Shunchaki umr o'tkazibdi. Qahramonimiz ham mening imkoniyatim cheklangan deya xonish qilgani yo'q. Unga yoshlar daftari jamg'armasi hisobidan subsidiya asosida avtomobillarni ta'mirlashda az qotadigan asbob-uskunalar berildi. Sarosiyo tumani 3-sektor hududiga qarashli Konchilar mahallasida shu yoshlar yetakchilar faoliyat joriy qilingandan so'ng xatlov qilinganda ijarada yashovchi fuqaro Hamza Zavqin Sayriddin o'g'li ishsizligi, birinchi guruh nogiron ekanligi, lekin hozir kelib esa qo'lda hunari borligi, unga esa kompyuter jihozlari va asbob-uskunalar kerakligini so'rab murojaat qilgandi. Biz yoshlar ishlari agentligi tashkiloti mas'ul xodimlari buni o'rganish jarayonida shuni aniqladik, haqiqatan Hamza Zavqin Sayriddin o'g'li birinchi guruh nogironligi, hozirgi vaqtda ishsizligi tufayli unga yoshlar ishlari agentligi tomonidan yoshlar daftar jamg'armasidan kompyuter jamlanmasi va o'zlari mashina ta'mirlashlarini bildirib, payvandlash uskunasi va kuluchlar jamlanmasi taqdim qildik. Hozirgi kunda o'z ish faoliyatini davom ettiradi. Avvalo yoshlar ishlari agentligi tomonidan shu berilgan asbob uskuna, kompyuter jamlanmasi, payvandlash uskunasi va kuluchlar jamlanmasi tomonidan hozirgi kunda Hamza Zavqni Sayriddin o'g'li o'z oilasini farovonligi uchun, ya'ni hozirgi vaqtda shu ustaxonada mashina ta'mirlash ustaxonasiga ish olib borib, o'zini o'zi band qilib kelmoqda. Biz Sariosiyo tumanida imkoniyati cheklangan fuqarolarga ijtimoiy yordamlar ko'rsatish ishlari bilan qiziqdik. O'zbekiston Respublika Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Zafarovich tomonidan tashkil topgan yangi loyihamiz, yangi kelajak kasblar loyihasi bu o'z o'rnida hozir bizning Sariosiyo tumanida ham yetarlicha o'ringa ega bo'ldi. Ya'ni 60 ga yaqin hozir yoshlarimiz shu kelajak kasblar loyihamizga tahsil olyapti va buni biz 6 oylik pulni yoshlar daftari jamg'armasidan to'lab bermoqdamiz. Ularning ertangi kelgusidagi shu o'qishga kirishiga yordam beradi. Avvalambor kompyuter sohasi, IT, ingliz tili sohalarini o'zlashtirishga bu juda yaxshi imkoniyat sanaladi va bu orqali biz imkoniyat cheklangan yoshlarni ham nazarda tutgan holda loyihamizga hammasini jalb qilib, hozirgi kunda ish faoliyati olib bormoqdamiz. Odamlarga nafingiz tegib yashash baxt. Bu borada esa qahramonimizning omadi chopgan. U intildi. Halolligi, eng muhimi, inson hazrati, insonlik maqomiga ko'tarila olishi kerakligini anglagani va shunga intilgani uchun ham u qadr topdi. Zavqiddin Hamzayev o'z taqdirini elu xalq bilan bir jonu bir tanlikda deb bildi va guvohi bo'lganingizdek, u adashmadi.